Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Bugun mana xudo xolasa 14 iyulga keldik. Yozda ham yarmiga keldik, xudoga shukr. Mana ertaga 15 bo'lsa uji yana qishga harakat, kunlar qisqaradi, tunlar ko'p uzayadi, yana qishga harakat xudo xolasa. Mana yozda ham eng kulminatsion nuqtasiga kelibmiz, chunki bahor, qish, kuzdagi qilgan mehnatlar natijalari hozir mevalarda, poliz ekinlarda, umuman dehqonchilikda ko'rinadi. Dehqonchilik shunaqa bir narsaki, birdaniga ko'rinmaydi. Yil mobaynida mehnat qilasiz, oxiri natija o'sha qo'lga kirib, uni daromadi qo'lingizga tekkanda bilinadi. Qo'lingizga tegmasa hisobi, chunki savdogar bo'lsangiz, tovar bo'lsa turaveradi. U bir yilmi, ikki yilda sotsangiz ham o'sha pul o'zgarmay turaveradi. O'sha aniq pul bor, lekin dehqonchilik bu dehqonchilik shunaqa narsaki, bu sizga faqat puli daromadi, puli qo'lingizga tegsa hisob, ungacha buni zarar kurandalari bor, kasalliklari bor, boshqalari bor, chirishi bor, yo'qolishi bor va nobud bo'lishi bor. Shunaqa narsa dehqonchilik. Shuning uchun dehqonchilik, lekin albatta dehqonchilik e'tibor talab, ozgina e'tibor berasiz, hamma narsaga e'tibor berasiz, chunki havoga bog'liq, suvga bog'liq, yomg'irga bog'liq, hamma narsaga bog'liq narsa. Assalomu alaykum, yana hurmatli o'rtoqlar, salom bermadim shekilli. Farg'ona, Oltariq, Qorason qishlog'idan. O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston, Turkiston, Turkmaniston, barcha yurtdoshlar, Rossiya o'lkasida yurganlar, xorijda yurganlar, Turkiyada yurganlar, Koreya tomonlarda yurganlar, Yaponiya, butun dunyo bo'yicha Sibir tomonda yurgan do'stlarimiz, Leningraddagi do'stlarimizga ashralakadan alangali salom. Hurmatli o'rtoqlar, hozir o'sha aytganimda dehqonchiliklarda eng ko'zga ko'rinadigan paytlari, chunki kecha bizda kecha oqshom yomg'ir yog'di yaxshigina, bu kutilmagan yomg'ir edi. Shuning uchun yomg'irda ertalab quridi, mana bugun ertalab shu uzumlarga ozmi ko'pmi obrobotka qildik. Bu yerda fungitsidlar mana obrobotka qilsa bo'ladi, nomini aytmayman, aytgani mana hamma juda har xil fungitsid, chang sho'rga qarshi, masalan skort bor, bu yerda Quadris bor, Radamin Gold bor, Tapas degan narsalar bor, Falikur degan narsalar bor va Beleton degan narsalar bor. Shulardan o'sha ozgina obrobotka qilib qo'ying, yoki bo'lmasam mana o'sha Norel degan dorilar bor, Suprapos deganlarimiz bor, Karatebi 58 degan nimalarimiz bor. Lekin o'rtoqlar, bular hech qanday insonga zarari yo'q, chunki yomg'irda har xil kasalliklar yog'adi. Yomg'ir yaxshigina yog'di, shamol bo'ldi kecha. Mana bir kun, ikkinchi kunda bugun endi. Mana bugun ertalab turib, vaqtliq o'sha nimalarga obrobotka qilib chiqdim. Men Suprapos bilan har safar 5 gram separadim, 4 gram qildim. Sizlar ham o'sha fungitsidlarda ham oldin 5 gram sepgan bo'lsangiz, 4 gram qiling. 6 gram sepgan bo'lsangiz, 5 gram qilib, nima qilib sepinglar. Chunki yana qayta-qayta aytaman, undaqacha sodda bo'lmanglar o'rtoqlar, chunki nomini aytib bo'lmaydi, именно shu men aytgan narsa yo'q. Har bir magazinga borib, menga hozir shu uzumimga sepgani bir nimadir ber, fungitsidmi, ximiyaviy doridan berding, beradi. Shuni har safargi normadan 1 gram kamaytirib sepib qo'yinglar. Sepmasangiz ham bo'lishi mumkin, lekin bu yomg'irda albatta bu bor narsa, faqat yomg'irda o'sha kasallik yog'adi, yorilib ketadi. Yomg'irdan keyin yorilishlari mumkin. Sababi, agar sizda o'sha uzumingizda chang bilan sho'r bo'lsa, 2 kun, 3 kun yo bir haftadan keyin yorilishni boshlaydi. Shuning uchun zararli hozir o'sha chang sho'rga qarshi yoki bo'lmasam o'sha hasharotlarga qarshi o'sha ximiyaviy vositalar, fungitsidlar bilan obrobotka qilib qo'ysangiz, sizda o'sha uzumingiz chiroyli turaveradi. Chunki yomg'ir hamma joydan keladi, har xil narsa yog'adi. Yomg'irda hozir yo'q narsa yo'q. Plus bu yerda o'sha sizni uzumlaringizda ayniqsa agar kasallik sho'r bilan chang bo'lsa, yana yorilishga oson bo'ladi, chunki yomg'ir nimani ko'paytirib beradi, namlikni ko'paytirib beradiyu. Bir kun bo'lsa ham yer nam, zo'r nam, ikki tomonlama namni olgandan keyin siz uzumingiz semirishni boshlaydi. Natijada o'sha sizga chang bilan yo sho'r tushgan bo'lsa, sho'r bilan chang siqib qoladi mevani, hali semirish davrida chirt etib yoriladi, keyin chirib ketdi deb yuraveradi. Agar mobodo yorilganlar bo'lsa uzumlaringizda yomg'irdan keyin, albatta erinmasdan qaychida qiyib chiqib, keyin o'sha obrobotka qilib qo'yinglar, chunki
juda ham foydasi ko'p. Dehqonchilik shunaqa narsada ozgina e'tibor. Men yomg'irda kutmagan edim, kutilmagan bo'ldi. Shuning uchun har narsaga tayyor turing. Hech bo'lmasa yomg'irdan keyin sizda doringiz yo'q bo'lsa, bir tup uzumingiz bo'lsa, hech bo'lmasa ertalab turib yuvib qo'yinglar suvda. Oddiy oddiy artizan suvda yuvib qo'yinglar. Mana bu ham bir eshitkilikda. O'sha nimani sizda uzumingizda nimalarni yuvib ketadi. Tushgan tashqi chetdan kelgan o'sha mikroblarni yo bo'lmasa o'sha boshqa elementlarni yuvib ketadi. Va natijada sizda o'sha nimangiz saqlab qolish mumkin. O'sha endi katta bog'larda unaqa qilib bo'lmaysiz-ku, o'sha uyingizda bir tup uzumingiz bor, ikki tup uzumingiz bor yo bir to'rt tup uzumingiz bor. Shularda yomg'irdan keyin hech bo'lmaganda, ertalabda sahar turib, o'sha apparatlaringiz bo'lsa, karcher apparatmi, nasosmi, qanaqa bo'lsa ham o'sha tumanni qilib bir yuvib chiqasiz. Yuvganda ham erinmay shu oqizib, tana panasi barglarni yuvib chiqasizlar. Natijada sizlar o'sha kasallikdan xoli bo'lasizlar. Shuning uchun o'rtoqlar bo'sh kelmanglar. Dehqonchilik shunaqa kutilmagan nimalari ko'p, chunki bizda yaxshigina yomg'ir yog'di. Bu tomonda Andijonda Qo'rg'on tepasida yog'ibdi. Namangan tomonda Shohmardonda yog'ibdi, yaxshigina. Qanchada va'dilda yoqqan, Batkellarda yoqqan. Endi bu Qirg'iziston tomonlarida ham bilmadim, yoqqan bo'lishi kerak. Shuning uchun o'rtoqlar hech bo'lmasa uzumlaringizni ertalab turib suvda yuvib qo'yinglar. Yomg'irdan keyin shunaqa qonun qoidasi bor. Bu biz o'zimizning tajribamizdan olingan holda. Chunki yomg'irda har xil o'sha kasalliklar yog'iladi, har xil tuzlar yog'iladi. Shuni endi yuvib qo'ysak zo'r bo'ladi. Ana o'sha o'sha nimalarga ham ana o'sha anjir haqida ko'rsatib o'qildim. Anjirlarga 2 kundan beri ertalabda vertmax yetyapti, chunki kasallik tushgan. Barkining orqasida o'sha hasharotlar bor. Hozir yozda eng undaqa paytda, hozirgi paytda mana o'sha uzumlaringizga juda bo'lmasa o'sha barglari undaqa bo'lgan bo'lsa bir skort ham tepinglar. Skort ham yaxshi, barki sarg'aygan undaqa bo'ladigan bo'lsa mana. Mashinda bo'lgan bo'lsa skortning ham foydasi bor. Universal dori. Shuning uchun maslahatlashinglar albatta o'sha agronom dori bor, o'zingizni atrofingizda agronomlar, qari bog'bonlar bo'lsa nima qilinglar bo'lmasa o'sha Telegram kanalimiz bor. Agro blogger UZB. O'sha hozir videoni ko'ryapsizlar-ku. O'sh. Qaysi tomonda mana? O'ng tomonda pastki burchagida qizil filka turibdi. O'shani bossalaringiz kanalimga a'zo bo'lasizlar. Oqtarishni keragi yo'q. Agro blogger UZB. Telefon nomerlar 99 476 21 56. Mana o'rtoqlar, ozmi ko'pmi? Ozgina bo'lsa ham shularni yetkazib qo'yishim kerak edi. Ertalabdan beri ulgurmadim, nimadir bo'lmadi. Haligi efirga chiqqaniga bir ko'ngling to'q bo'lib, haligi bir kayfiyatingiz yaxshi bo'lsa chiqasiz, bo'lmasam chiqib kelmaydi-da. Shuning uchun hamma do'stlarga yaxshi kayfiyat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Erimasak bir pas turib, promni efir qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bo'sh kelmanglar o'rtoqlar. Mana o'sha rizamat uzumlarimiz hozirgi holati. Mana ular bu shoxonadagi uzumimiz mana. Bu shoxona Qizil Husayni deydi. Mana xudo xolasa shu holatlari mana bir zamat ota. Bu shoxonadagi uzumlarimiz mana kundan kun go'zallashib boryapti. Bitta bu damski palchiklar bor. Mana abetta ketmon sopi degani bor mana. Bular ketmon sopi. Bular ham kundan kun go'zal bo'lib boryapti. Bular bular yosh nihollar mana. Mana bu yerda yana qora damskini ko'rsataman, rang olyapti. Kundan kunga chiroyli bo'lib. Mana. Bu qora damski mana ajoyib qora damski mana ular qora damski bu yerda mana olmazorlarimiz bir mevalar hammasi mana go'zal bo'lib turibdi. Ko'zni quvontiradi. Shuning uchun hamma do'stlar, bog'bon do'stlariga bog'iga baraka bersin. Bular mana qora kishmish.
urug'i yo'q buni mana qora kishmishlarimiz ham rangi kirib boryapti. O'talar omon bo'ylar, sog' bo'ylar, salomat bo'ylar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik.